42-42. Shunday kunlar keladi cho'ntak puliga to'ladi. Omonatli eng zo'r bank xotiningiz bo'ladi. Siringizni bilgan ham, boringizni shirgan ham, duoingiz qilgan ham xotiningiz bo'ladi. Otangizga koyitgan, egri yo'ldan toyitgan, farzand bilan boyitgan xotiningiz bo'ladi. Chidaydi shapaloqqa, musht desa ham qovoqqa, lag'mon osar quloqqa xotiningiz bo'ladi. Tepkingizga yaragan, bolangizga qaragan, oq yuvib oqtaragan xotiningiz bo'ladi. To'lagansiz mahrini keltirsangiz, qahrini yomon sochar. Zahrani xotiningiz bo'ladi. Keldi dunyoga turfa xotin urar toifa, qo'l ko'tarmang zaifa xotiningiz bo'ladi. Qayronani qayragan, ich-ichidan yayragan, ertalabdan sayragan xotiningiz. O'tmishingiz kavlagan, ishqisi avragan, bitmaguncha javragan xotiningiz bo'ladi. Aytib kamu ko'stingiz shilib olar postingiz, haqiqiy chin do'stingiz xotiningiz bo'ladi. Ishingizdan qoldirgan, belingizni qoldirgan, aytganini oldirgan xotiningiz bo'ladi. Ichingiz dan to'ygan, doim pichoqsiz so'ygan, bir yostiqqa bosh qo'ygan xotiningiz bo'ladi. Mast kelib urussangiz, ne qilishni biladi? Milisiyaga berib yuborgan xotiningiz bo'ladi. Xotinlar ko'p g'ibatchi yoki oddiyroq gapchi, tepa kanga sababchi qorningizni to'q qilgan, ertalabdan do'q qilgan, nasriyani yo'q qilgan xotiningiz bo'ladi. Soya solmasin qarab ko'zlari bo'lmasin ham, uni qilganida ham xotiningiz bo'ladi. Bravo.